Samo Media. Shirin orzularingiz tiniq aksidir. Nafsing dardinda dog'ga tushib qanotingdan ayrilma mag'rur kaklik kabi nafsing dardinda dog'ga tushib qanotingdan ayrilma Tavakkal et halqa diling berib bor Sabr aylagin sabrsizlik ham bekor Tavakkal et halqa diling berib bor Sabr aylagin sabrsizlik ham bekor Har joyga borsang ham nasibangdir bor Boy bo'lay deb izzatingdan ayrilma Har joyga borsang ham nasibangdir bor Boy bo'lay deb izzatingdan ayrilma Nochorlar Tuzing niye bishing bolsa Qocharlar Nomardlar ham muhannaslar Nochorlar Tuzing niye bishing bolsa Qocharlar Siringni fosh aylab aybing qocharlar Siringni fosh aylab aybing qocharlar Ta'lim bergan ustozingdan ayrilma Ta'lim bergan ustozingdan ayrilma
mart bo'lar, kimlar mart bo'lar? Har kim sening taqdirini Alloh bilar. Kimlar nomart bo'lar, kimlar mart bo'lar? Har kim sening taqdirini Alloh bilar. Boshqa har ne kelsa tilingdan kelar. Baxtim quli xalq yodimdan ayrilma. Boshqa har ne kelsa tilingdan kelar. Baxtim quli xalq yodimdan ayrilma. Astona yurguncha g'ayri yurtlardan o'ynab o'sgan o'z yurtingdan ayrilma. Mag'rur kaklik kabi nafsing dardindan dog'ga tushib qanotingdan ayrilma. Mag'rur kaklik kabi nafsing dardinda ey, tomga tushib qanotingdan ayrilma. Tomga tushib qanotingdan ayrilma. Qopqonga tushib qanotingdan ayrilma. Rahmat. Samo Media. Shirin orzularingiz tiniq aksidir. Kuni
sendeki bulbul destane güzel etmez mi derdine Kerem'e aşmeti bir cihaya
يجتيد همدا فير بكاس نحوي orzularingiz tanib aksidir. Yeah.
وكلهم آياتنا
Thank you.
Samo Media. Shirin orzularingiz tiniq aksidir.